Bugun biz BJSga keldik. Go'shtlar narxini men solishtirib ko'rmoqchiman. Mana shu go'shtlar $5.29 bo'lar edi, $5.69 bo'lar edi. Mana bu go'shtlar. Bular hozir $8.29 bo'ldi. Go'shtlarning narxi $3 ga ko'tarilgan. Hamma narsa oziq-ovqat juda ham oshgan. Bular narxi uncha oshgani yo'q. Go'shtlar ko'proq qimmat bo'ldi. Qo'shqovoqning kesilgani, sabzilar, kofening narxi mana $25.49. Bu eng qimmati bo'lardi $11. $11dan uncha oshmas edi kofelar. $10, $9dan olish mumkin edi. Hozir kofelar ham qimmat bo'lib ketdi. Ular ham boshqa joydan keladi. Bu yog'larimiz, yog'larning narxi ham sezilarli darajada oshdi. Chunki ko'p narsalar boshqa joydan keladi. Import tovarlar bular. Bunaqa Robert mashina ham yuribdi bu yoqda. Kukulab. Endi oziq-ovqat tovarlaridan tashqari mamlaqa kiyim-kechaklar ham sotadi, lekin bu kiyim-kechaklar arzon kiyim-kechaklar hisoblanadi. Lekin oldin bular juda ham arzon edi. Hozir anchagina bularning ham narxlari ko'tarilgan. Kisa bo'ladi, unaqa yomon emas. Bular ham boshqa joylardan keladi yoki Amerikaning o'zida ishlab chiqariladi. O'shanga qarab narxlar qo'yiladi. Mana biznikilar ham yurishibdi. Safi kelyapti.